Волонтерлік фаолияты тоғырсыге Өзбекистан Республикасының қануныге кіртілі өткен қошымчеге көрі, Яшлар үшләрі агентлігіні волонтерлік фаолияты соғастыге вакуалетлі давлат орғын етіп бергіләш назарды тұрмақты. Али Мәжіліс қануны күлік палатасының нәбәттегі елбі мәжілісіді шу ва башы қану лағалары көріп шықылды. Құйы палатаның нәбәттегі мәжілісіде 9-та қануны лағасы көріп шықылды ұлары арасыда. E'tiborimizni O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga mahkumlarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi tortdi. Jinoyat ijroiya kodeksimizning 10 dan ziyod moddalariga qator o'zgartish qo'shimchalar kiritildi. Jumladan mana shu jazoni ijro etish muassasasida mahkumlarni yashash sharoitlarini xalqaro standartlarga moslashtirildi. Ya'ni agar mahkum nogironligi bo'lgan shaxs degan bo'lsa, umumiy yashash maydoni 2 kvadrat metrdan, ya'ni xonani hajmi 3 kvadrat metrgacha kengaytirilyapti. Mahkumda televizor ko'rish, bo'sh vaqtlarida, masalan, radio eshittirish hafta davomida bemalol mumkin ekanligi qonunga kiritdik. Deputatlar diqqat markazidagi navbatdagi hujjat bu xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi qonunga qo'shimcha va o'zgartishlar kiritish haqidagi qonun loyihasi. İş berish va ish bilan bog'liq munosabatlarda o'rganganimizda har doim ham erkaklar va ayollar o'rtasida ish berishda ularni rahbarlik lavozimlariga tayinlashda shaffoflikka amal qilmayotganligini guvohi bo'lamiz. Bu qonun loyihasi oilaviy munosabatlarga aralashmaydi, faqat ish munosabatlarida erkak va ayollarning teng huquqliklari, lavozimga tayinlanishida ham, ish taqsimotida ham, oylik maosh tayinlanishida ham aynan tenglik prinsiplariga amal qilishni ta'minlaydi. Deputatlar muhokama etgan navbatdagi qonun loyihasi bilan esa volontyorlik sohasidagi vakolatli davlat organi belgilab beriladi. Bunda yoshlar ishlari agentligini vakolatli organ davlat organi etib belgilash va bu sohada uning vakolatlari doirasini ham belgilash nazarda tutilyapti. Bundan tashqari aynan mana shu davlat boshqaruvi va mahalliy davlat hokimiyatlarini ham aynan mana shu volontyorlik faoliyat sohasida ularni ham vakolatlari belgilab qo'yilyapti. Bu qonun loyihasining qabul qilinishi volontyorlik ko'lamini yanada kengaytirishga yordam beradi. Ya'ni alohida volontyorlar kichikroq doiradagi ko'makni, xayriya ishlarini amalga oshiradigan bo'lsalar, davlatning ko'magi bilan qonun asosida bu faoliyat ko'lamini yanada kengaytirish va olis hududlargacha volontyorlarning ko'magini yetkazish imkoniga ega bo'lamiz. Shuningdek, yalpi majlisda O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi davlat organlari bilan munosabatlarda fuqarolar va tadbirkorlik subyektlari huquqlarini samarali himoya etilishini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha choralar ko'rilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihalari, adliya organlari tizimi takomillashtirilishi munosabati bilan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qator qonun loyihalari ham ko'rib chiqildi. So'ngda Xalq ta'limi vazirligiga yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash yo'nalishi bo'yicha parlament so'rovi yuborish haqidagi masala ko'rib chiqildi.